Jo'ra ko'rib xursand bo'ldim. Biron kun bir o'tiraylik. Biron kun. Qachon endi biron kun? Biron kun bir o'tiraylik. Biron kun bir o'tiraylik. Biron kun bir o'tiraylik. Qaysi kunda aytdi endi u biron kun deb? Jo'ra qandaysan, yaxshimisan? Yaxshi. San u biron kun o'tiramiz deganding, o'sha qaysi kun? Ha, shu biror kunda jo'ra. Ha, biron kun o'tiramiz, ha? Ha. Mayli, uzr jo'ra. Assalomu alaykum. Jinoyat qidiruv bo'limidan Saftorov Bahodirman. O'rtog'ingizga biron kun o'tiramiz degan ekansiz. Qachon o'sha biron kun? Ayni biror kunda aka. Biron kunmi? Ha, ha. Biron kun degan ekan-ku. Ha, biron kun degan. Ha, bo'ldi, biron kunda unda. Ha, biron kun bo'lsa bo'ldi, menga farqi yo'q. Bugun bo'lsin-da. Ha, shu biron kun bo'ladi-da, biron kun. Bu manfur biron kun o'tiramiz deb meni aldab yuribdi. O'zi ham bilmaydi qachon o'tirishini.